Üçüncü tezgara trigonometri funksiya bu arktangens funksiya. Dastlab arktangens funksiyaga tarif beramiz. Buning uchun arktangensning tarifini esga olamiz. Bizga ma'lum, har bir x haqiqiy son uchun bitta arktangens x son aniqlangan. Bu degani y teng arktangens x funksiya aniqlangan. Bunda x ixtiyoriy haqiqiy son. Bu funksiya arktangens funksiya deyiladi. Endi arktangens funksiyaning xossalarini sanab o'tamiz. Buning uchun arktangens x ni fx bilan belgilaylik. Minus pi taqsim 2, pi taqsim 2 oralig'ida aniqlangan tangens x funksiyani gx bilan belgilaylik. Bu holda fx funksiya gx funksiyaga teskari bo'ladi. Ya'ni arktangens funksiya mana bu gx funksiyaga teskari funksiya bo'ladi. Endi bu funksiyaning grafigini ko'rib o'tamiz. Arktangens x'ning grafigini ko'rish uchun dastlab biz tangens x funksiyaning grafigini minus pi taqsim 2, pi taqsim 2 oralig'ida quramiz. Mana funksiyaning grafigi qurildi. Grafik ko'k rangda ko'rsatilgan. Funksiya gx bilan belgilangan. X bunda minus pi taqsim 2, pi taqsim 2 oralig'iga tegishli. Bizga ma'lum, o'zaro teskari funksiyalarning grafiklari y teng x to'g'ri chizig'iga nisbatan simmetrik bo'ladi. Bundan foydalanib biz arktangensning grafigini qurishimiz mumkin. Mana hozir uni rasmda ko'ramiz. Mana bir vaqtda gx funksiyaning hamda arktangens funksiyaning grafiklari qurildi. Mana yana bir marta ko'ramiz. Mana grafiklar qurilyapti. Grafiklar y teng x to'g'ri chizig'iga nisbatan simmetrik. Yashil rangda arktangens x funksiyaning grafigi, ko'k rangda gx funksiyaning, ya'ni minus pi taqsim 2, pi taqsim 2 oralig'idagi tangens x funksiyaning grafigi tasvirlangan. Mana grafiklar simmetrik. Y teng x to'g'ri chizig'iga nisbatan mana grafiklar qurildi. Endi arktangens funksiyaning o'zini grafigini ko'rib chiqamiz. Mana arktangens funksiyaning grafigini hosil qildik. Demak, bu funksiyaning qiymatlari minus pi taqsim 2 va pi taqsim 2 orasida joylashgan. Minus pi taqsim 2 ga ham teng bo'lolmaydi, pi taqsim 2 ga ham teng bo'lolmaydi. Bu funksiyaning eng katta qiymati ham yo'q, eng kichik qiymati ham yo'q. Bu funksiya o'suvchi. Minus cheksizdan plus cheksizligacha oralig'ida, ya'ni sonlar o'qida bu funksiya o'suvchi. Aniqlanish sohasi ham sob butun sonlar o'qidan iborat. Minus cheksizdan plus cheksizligacha. Demak, qiymatlari sohasi minus pi taqsim 2 dan pi taqsim 2 gacha. Bu chegaralar kirmaydi. Endi bu xossalarni sanab o'tamiz. Endi arktangens funksiyaning xossalarini sanab o'tamiz. Aniqlanish sohasi minus cheksizdan plus cheksizligacha. Qiymatlari sohasi minus pi taqsim 2 dan pi taqsim 2 gacha. Bunda chegaralar bu to'plamga kirmaydi. Aniqlanish sohasida arktangens o'suvchi, ya'ni agar x1 kichik x2 bo'lsa, u holda arktangens x1 kichik arktangens x2 bo'ladi. Arktangens x tog' funksiya, chunki arktangens minus x minus arktangens x ga teng, hamda aniqlanish sohasi 0 nuqtaga nisbatan simmetrik, aniqrog'i minus cheksizdan plus cheksizlikgacha.